Turkiya Jumhuriyati prezidenti Erdo'g'on Yildirim o'z vakolatlarini topshirdi, endi u yo'q. Gulnora Karimova 6 yil deganda xalqdan o'z xatolari uchun kechirim so'radi. Bugun 24-iyun sanasi. Gulnora Karimova sog'mi? Ombudsman Gulnora Karimova bilan uchrashdik, uning ahvoli joyida. Uning advokati tarqatgan xabarlar esa yolg'onligi oshkor bo'ldi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Gulnora sog'mi? Ombudsmanning aytgan advokatnikiga to'g'ri kelmayapti. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman joriy yilning iyun oyida Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan umumiy rejimdagi ayollar koloniyasida bo'lib, 2017-yildan buyon bu yerda saqlanayotgan mahkumalardan tushgan 203 ta murojaatni o'rgangan. Ombudsman tashrifi davomida O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi, sobiq O'zbekiston madaniyat va san'ati forumi jamg'armasi Vasiylik kengashi raisi Gulnora Karimova bilan ham uchrashgan. Bu haqda Ombudsmanning rasmiy saytida xabar berilmoqda. Suhbat chog'ida u Gulnora Karimova e'tibor va o'z vaqtida ko'rsatilayotgan tibbiy yordam uchun tashkilotning tibbiyot xodimlariga alohida minnatdorlik bildirdi. O'rganishlar davomida muassasa tomonidan Gulnora Karimovaning tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi uchun kardiologiya, nevrologiya, gastroenterologiya, endokrinologiya va ginekologiya sohasida yetakchi mutaxassislar jalb qilinganligi qayd etildi. Shuningdek, alohida tibbiy ko'riklar 7-chi markaziy gospitalda amalga oshirilgan. Gulnora Karimova shifokorlar tavsiyasiga ko'ra, tizimli asosda kerakli tibbiy preparatlarni qabul qilmoqda. Bugungi kunda uning salomatligi umumiy jihatdan qoniqarli va sog'lom ovqatlanish ratsioni tashkil etilgan deyiladi xabarda. Mazkur xabar bugun 23-iyun kuni e'lon qilindi. Holbuki, bundan bir hafta avval Jenevadagi Mangiat Attorneys at Law advokatlik idorasi egasi va rahbari Gulnora Karimovaning advokati Gregor Manja Toshkentga kelgani, Zangiotadagi koloniyada bo'lgani va mijozning ahvoli og'irligini yozgandi. Zangiotadan qaytyapman. Mijozim yomon ahvolda. Qon bosimi yuqori. Oyog'i to'la bog'langan. Hech qanday tibbiy muolaja yo'q. Bir necha marta hushini yo'qotdi. Hukumatga asosiy savolim. Zangiota, nega va qachongacha? Degan savol bilan murojaat qilgandi Manja. Manja hukumatning navbatdagi sukutidan keyin Zangiotadagi koloniyaga tashrifi davomida yuzlab mahbus ayollarni ko'rgani, ammo biror bir marta ham himoyachilarini uchratmaganini aytib chiqdi. Zangiotaga so'nggi 4 marta borgan vaqtimda yuzlab mahbus ayollarni ko'rdim. Ammo u yerda o'sha ayollarni himoya qiladigan ularning qancha jazo muddati qolgani, qamoqdagi huquqlari va muddatdan avval shartli ozod bo'lish imkoniyatlari haqida ularga axborot beradigan advokatlarni biror marta ham uchratmadim, degan Gregor Manja. Eslatib o'tamiz, bugun Gulnora Karimovaning qizi Imom Karimova onasining so'nggi 6 yil ichidagi ilk murojaatini e'lon qilgan edi. Unda Karimova qilgan xatolar uchun xalqdan uzr so'ragan. Gulnora Karimova 6 yil deganda hammasi haqida gapirdi. U xalqdan kechirim so'rayapti. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Imon Instagramdagi sahifasida onasi Gulnora Karimovaning O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatini e'lon qildi. Quyida murojaat to'liq shaklda keltirilgan. Bu mening oxirgi 6 yildagi ilk murojaatim. Mening hozirgi holatimdan tashvishlanib qayg'urgan va duo qilgan barchaga minnatdorlik bildiraman. O'z ismim va familiyamning mas'uliyatini his qilgan holda, barcha bilib-bilmay qilgan ishlarimning ahamiyatini tushunib yetishga vaqtim bo'ldi.
men o'zimga yanada yuqoriroq talablar qo'yishim kerak bo'lganini tan olaman. Vaqt o'tishi va mushkul vaziyatlarni boshdan kechirib, men avval qilgan ishlarim uchun o'zimni jazolashi mumkin bo'lgan shaxs darajasigacha o'zgardim. Men xalqdan va meni hurmat qilgan, hurmat qiladigan, hozirgi muammolarimni tushuna oladigan barchadan xafsalangizni pir qilganim, ishonchingizni oqlamaganim uchun kechirim so'rayman. Avvalgidek men o'zimni oqlashga urinmayman. Birinchi talab bo'yicha men mablag'larim mamlakat rivoji va takomillashuviga jalb qilinishiga erishish uchun hamkorlik qila boshladim. Umid qilamanki, bu pullar vatanimizga foyda keltiruvchi loyihalarda muhim ahamiyat kasb etadi. Ba'zilar ularning, ya'ni pullarning maqsadsizligi to'g'risida aytayotgan bo'lsa-da, men bu mablag'lar gumanitar loyihalarda odamlar hayotini qutqarishdan tortib, ulardagi yukni kamaytirishgacha, shuningdek, aholining turmushi va ehtiyoji uchun foydali loyihalarga sezilarli ta'sir ko'rsatishiga ishonaman. Prokuratura davlat tomonidan musodara qilingan mulklarim qancha ekanligini aniq ayta olmasligini ta'kidlayotgan bo'lsa ham, O'zbekistondagi faqatgina shaxsiy aktivlarim mening mulklarim qatoridan chiqib, respublika foydasiga xizmat qilayotganini e'lon qilmoqchiman. Ba'zi mahalliy tergov harakatlari davomida ularning qiymati 1.2 milliard AQSh dollariga teng ekani tasdiqlangan. Hujjatlar, hisobot va qaydlar aynan qanday tavsiflangan? Bu tergov o'tkazayotgan tegishli idoralarning vazifasi va mening unga aloqam yo'q hamda nazorat qila olmayman. Yana bir narsaga kiritishni xohlardimki, Shvetsariyada muzlatib qo'yilgan pullarni yo'naltirish faqatgina menga bog'liq masala emas. Bu men qurdirgan yirik kompaniyalarni ham qo'shib hisoblagandagi barcha aktivlarim. Ularda O'zbekiston bo'yicha 15 ming odam ishlagan. Ularga boshqa mamlakatlarda ko'plar da'vogarlik qiladi degan Gulnora Karimova murojaatida. Erdo'g'on og'ir va yoqimsiz bo'lishiga qaramay, imom o'g'lini tabrikladi. Avvalroq Turkiyada Istanbul shahri rahbarligi uchun o'tkazilayotgan qayta saylovda yana Respublika Xalq partiyasi nomzodi Ekrem Imom o'g'lining qo'li baland kelgani haqida xabar bergan edik. Natijalar hali rasman e'lon qilinganicha yo'q. Shunga qaramay, Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on o'zi rahbarlik qilayotgan Adolat va taraqqiyot partiyasining asosiy raqibi Respublika Xalq partiyasi nomzodi Ekrom Imomo'g'lini saylovdagi g'alabasi bilan tabrikladi. Erdo'g'on Twitter'dagi sahifasida shunday yozadi: Istanbul rahbarligi uchun qayta saylov natijalari Istanbulimiz uchun xayrli bo'lishini tilayman. Bugun milliy iroda yana bir bor o'zini ko'rsatdi. Rasmiy natijalarga ko'ra, saylovda g'olib bo'lgan Ekrom Imom o'g'lini tabriklayman. Bundan avval bo'lgani kabi, bundan keyin ham demokratiyadan, huquqning ustuvorligidan, mamlakatimizning tinchlik, osoyishtalik va barqarorligidan voz kechmasdan, davlat ittifoqining tamoyillari asosida birlik va birdamlikda 2023 yildagi rejalarimizga tamom qadam tashlaymiz. Shu oy oxirida bo'lib o'tadigan G20 sammit, Xitoyda tashrif va uning ortidan Janubiy Yevropa va Balqonlar sammitida qatnashish bilan birga Turkiya oldida turgan barcha ichki va tashqi masalalarni milliy manfaatlarimiz asosida sinchkovlik bilan hal etishda davom etamiz. Eslatib o'tamiz. 31 mart kuni bo'lib o'tgan saylovda ham Respublika Xalq partiyasi nomzodi Ekrom Imomo'g'li yuqori ovoz to'plagandi. Ammo Erdo'g'onchilar partiyasi Adolat va taraqqiyotning talabi bilan Markaziy saylov komissiyasi saylov natijalarini bekor qildi va 23 iyun kuni qayta saylov o'tkazilishini aytdi. Ma'lumki, qayta saylovda Adolat va taraqqiyot partiyasining Binali Yildirim, Respublika Xalq partiyasidan Ekrom Imomo'g'li, Saodat partiyasidan Nejdet Ko'kchinor, Vatan partiyasidan Mustafa Ilker Yücel, Ko'plik demokratik partiyasidan Dogan Tumaç kuch sinashdi. Bular orasida eng kuchli raqiblar Imomo'g'li va Yildirim bo'ldi. Istanbul rahbarligi uchun saylovda 10.570.222 kishi ishtirok etdi. 31.186 ta sandiqdan 30.989 tasi ochildi. Rasmiy bo'lmagan natijalarga ko'ra 99.137% sandiqdan 8.868.664 ta ovoz varaqalari olingan. Qayd etilishicha, saylovda jami ovoz beruvchilardan 84.142% qatnashgan.
Dastlabki natijalarga ko'ra Respublika Xalq partiyasidan Ekrem Imomo'g'li 4,698,782, ya'ni 54,3%. Adolat va taraqqiyot partiyasidan Binali Yildirim 3,921,201, ya'ni 45,9% ovoz to'plagan. Ta'kidlash lozimki, 2000 yildan buyon Adolat va taraqqiyot partiyasi mamlakatda katta shuhratga ega bo'lgan. Saylovlarda uning doim qo'li baland kelgan. Biroq mamlakatdagi siyosiy vaziyat, Suriyadagi mojarolarga aralashuv, millionlab qochoqlarga eshik ochish va ularni boqish, Amerika bilan olishuvlar va ortidan dollarning oshib ketishi, ortidan kelib chiqqan iqtisodiy tanglik, Erdo'g'on tizimi va Adolat va taraqqiyot partiyasiga ishonchsizlikni keltirib chiqardi. Mamlakatda narx-navoning suratli ko'tarilib borishi, pulning qadrsizlanayotgani, kreditlar oshib borayotgani va soliq yuki ortib borayotgani norozilik mavjud hukumatga ishonchsizlikni keltirib chiqarmoqda. 31 mart kuni o'tgan saylovlarda g'alaba qilgan Ekrom Imomo'g'li to MKSK natijalarini bekor qilgunga qadar 18 kun davomida Istanbul meri bo'lib ishladi. Bu kunlar ichida u o'quvchilar va talabalar uchun yo'l haqini 50%ga pasaytirishga erishdi. Kam ta'minlangan oilalarga alohida mablag' ajratish borasida amaliy natija ko'rsatdi. Qolaversa, keksa va boquvchisini yo'qotganlarga shahar hokimligi nomidan non va suv puli berilishini ta'minladi.